بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز برادرلر، قدردان أكوكي أبا سنجلر، hozir biroz asrgacha vaqtimiz bor. Bir muhim savol kelib qolgan, ya'ni muhimki, ovozim yo'qmi? Ovoz yo'q deb yozyapti Umid Abdullayev. Yozib olinglar qolganlar, agar ovoz bo'lmasa boshqatdan yana ko'ramiz. Ovoz bormi yo'qmi? Ha, bor ekan. Birodarlar, shunaqa texnik xatolar bo'lsa, o'zingizlarni bir tekshirib ko'ringlar, chunki gapga so'zga xalaqit bo'lib qolyapti-da. Xo'p, avvalgi suhbatlarimizda, ya'ni silsilaviy darslar boshlaganmiz, inshaalloh robbil alamin u alohida darslarimizni davom ettiramiz. Lekin avval ba'zi ishoralarni qilganimdek, ba'zi odamlar, o'sha ko'pchilik, ya'ni yoshlarimizdan juda ko'p odamlar ilm haqida, ma'rifat haqida, oyat hadislarning asl ma'nolarini ahli sunna val jamoaning manhaji maslagi asosida o'rganib, Abdulloh Zufarga o'xshaganlarni o'z atrofidagilarni aldab yurayotganligini sezib, ko'rib bizga tashakkur o'laroq ba'zi xatlarni yozishyapti. O'ta xatarli ko'chaga kirib qolganligini his qilganligini aytishyapti. Ya'ni shu asosda tafsir borasida Abdulloh Zufarning bir suhbatini menga jo'natishdi. Shu tafsirda ahli sunnaga aloqador tafsirmi bu, yoki o'sha avval siz ishora qilganingizdek shaxsiy hayotini qo'llab-quvvatlash uchun Qur'ondan foydalanishmi degan ma'noda savol jo'natishgan. O'sha savolni dolzarb bo'lganligi uchun hozir inshaalloh robbil alamin qisqaroq bo'lsa-da o'rganib chiqishlikni maqsadga muvofiq deb bildim. Oldimda bir necha tafsirlar bor hozir. Tafsir Ibn Kasir, Tafsir Tabari bor, Fahrur Roziyni tafsirlari bor, Kashshof tafsiri bor, undan tashqari Tafsir Samarqandiy bor va mana shunga o'xshagan ko'p tafsirlar bor. Qurtubiy, Sa'diyni tafsirlari, Ajuriyni tafsirlari, boshqa ko'p tafsirlar ham bor, lekin shu ba'zi tafsirlar orqali Abdulloh Zufarning Qur'onga aytayotgan tafsirini salaf ummat mufassirlar tarafidan aytilgan tafsirlarga solishtirib ko'ramiz va inshaalloh robbil alamin mana shu solishtirish oqibatida Abdulloh Zufar va uning avonalari, unga o'xshagan odamlar Qur'on va hadislar bilan o'zlarining shaxsiy maslak manhajlarini quvvatlashlikka urinayotganligini tajriba o'laroq ko'ramiz. Bu muhim. Bunaqa raddiyalar, bunga o'xshagan narsalarni ochib borish islom ummatining zimmasidagi vojibotlardan hisoblanadi. Bir necha unga yaqin sahobadan rivoyat qilingan hadis bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, bu dinni deydilar, ya'ni islom dinining haqiqatlarini har xil ta'vilchilarning ta'vilidan, har xil buzib o'zining shaxsiy manfaati uchun ishlatadigan odamlarning shaxsiyatidan himoya qilib, ya'ni qo'riqlab boradigan udullar qiyomatgacha chiqadi deganlar. Udul bu adil kalimasidan olingan, o'zi uchun yoki qandaydir manfaat uchun oyat hadislarni tafsir qilmaydigan odamlarga udul deyiladi. Udullar adolat bilan turib beradigan odamlar deyilgan. Biz umid qilamiz o'sha udullardan bo'lishlikka. Chunki men aytayotgan gaplar, doim takror aytaman, Abror Muxtor Aliyga tegishli gap bo'lsa hech kim olishga majbur emas, lekin aytayotgan tafsir hadislarning ma'nolari shariatga muvofiq bo'lsa, bunda hammamiz bir xil mas'ulmiz, unga amal qilishimiz kerak deb kelyapmiz. Endi sabr bilan Abdulloh Zufarning ya'ni Mutaffifin surasiga aytgan
tafsirini eshitib ko'ramiz va bu tafsirni tafsir ulamolarining tafsirlariga solishtirib ko'ramiz va nimalar yuzaga chiqishligiga inshaalloh robbil alamin guvoh bo'lamiz. Bismillah. Odamlar televizordan chiqib odamlarni mu'minlarni ustidan kulyapti, haqoratlayapti. Shunda mu'minlar bormi, xalq bormi og'iz ochdi, shunda ha to'g'ri ekan, mana bularni qaragin, adashganlarni qaragin, vahobiylarni qaragin deb o'shalarning gaplariga ishonib qulog'iga lamon ilib o'tiribdi. Uchinchi toyba yo'q, bilib qo'ying, yo ustidan kulinadi yo siz ustidan kulgan mujrimlar safidan bo'lasiz. Mujrim, jinoyatchi, kimlardir aytadi yo yaxshi odam deydi, shuncha bilan yomon odam bo'ladi yaxshi odam bo'lsa. Biz xo'p, jumlalar bir-biriga mantiqiy uzviy bog'liq emas, ya'ni inson o'zini shaxsiy manfaatlarini qo'llab-quvvatlash uchun jumla tuzadigan bo'lsa, shunga o'xshagan har xil xotibul laylga o'xshab qorong'ida o'tin tergan odamga o'xshaydi. Qorong'ida o'tin teriyotgan odam u o'tinmi, ilonmi, farqi yo'q, ushlab olaveradi. Ho'lmi, quruqmi olaveradi. O'shaning uchun bu jumla tuzarkan jumlada nima deyotganligini hadafi aniq emas. Yagona maqsad o'zini haq yo'ldagi odam deb e'lon qilish, qolgan hammani kim bo'lishdan qat'i nazar adashgan deyish va adashganlikda Abdulloh Zufarni qo'llab-quvvatlamasa u xatoda ekanligini gapiraverish. Ya'ni nima deyapti? Televideniyada chiqib olib masxara qilayotganlar deyapti-da, o'sha masxara qilayotganlarni mullalar qo'llab-quvvatlab o'tiribdi deyapti. Mullalarga tashotyapti. Ya'ni buni jaholatini fosh qilishi mumkin bo'lgan yagona shaxsiyatlar kimlar? Mullalar, ahli ilmlar. Ahli ilmlarni shunaqangi yomon jumlalar ichida o'zini eshitib turgan odamlarga zimdan, ya'ni haqoratomiz, masxaravozlarni qo'llab-quvvatlaydigan odamlar qilib singdiryapti. Natijada mullalarni gapini odamlar olmasin, Abdulloh Zufarning bozori chaqqon bo'lsin. Uchun bu ishni qilyapti. Va orasiga ana ko'ryapsizlarmi, bular xatoda ekan, vahobiylar deb qo'shib ketyapti. Jumla nima aloqasi bor buni? Televideniyada masxaravozlik qilayotganlarga vahobiylar desa nima aloqasi bor buni? Masxaravoz bilan vahobiylarni aralashtirib qo'yibdi, ya'ni. Endi jumlani mantiqiy uzviy bog'liq masligini aytyapman boshida. Tafsirlarini ham eshitamiz. Bizda insonlarda yaxshi odamlik, yomon odamlik bu iymon bilan o'lchanmay qolgan. Bir odam el yurtga bir haq berib yurgan, el yurtga bir xizmat qilib yurgan odam bo'lsa yaxshi odam deydi. Agar iymon bo'lmasa mujrim deydi Allohdan odam. Bir inson el yurtga yaxshilik qilib yurgan bo'lsa, odamlar uni yaxshi odam deydi. Agar iymon bo'lmasa Alloh uni mujrim degan deyapti. Bu joyda innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun oyatini tafsir qilyapti o'zicha. Ya'ni mujrimlar haqidagi oyatni o'qib xalq orasida mullalarni zikr qilib o'tib ketdi, musulmonlarni hadaf qilib ko'rsatyapti. Bu tafsirini tepasiga o'sha tamkin media degani bor, yana 5-6 ta buni shotirlari bor. Bir qancha ahli ilmlarning suhbatlarini qo'yib, o'shalarga raddiya sifatida tafsirni davomiga qo'yishyapti. Ya'ni mujrim deb nomlagan Alloh taolo ularni, odamlarga yaxshilik qilgan odamni yaxshi deyish iymoniy o'lchov emas deyapti. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xayrun nas man yanfa'un nas deganlar. Odamlarning eng yaxshisi odamlarga yaxshilik qilgani deganlar. Albatta iymon sharti bor bu joyda. O'zbekistondagi musulmonlar haqida bu tafsir aytyapti. Tafsir Qur'oni Karimdagi Mutaffifin surasidagi oyatlarni o'qir ekan, uning ma'nolarini bugungi zamonamizda O'zbekistondagi odamlarga tegishli. U tafsirda kelgan iymon egalari man va menga ergashgan siz yosh bolalar, qolgan hamma mujrimlar safida degan gapni boshidan oxirgacha urg'usini berib boryapti.
kadar teskeri mi oldu bizde? İmam keltiriş cinayet. Kanun buzerlik. Bu Allah'ın sünneti iken bana. Bizde mizallar teskeri buldu deyipti. En doğru Abdullah Zufar bunu özüge haslab gapirse onda doğru. Lekin bizde mezonlar teskari bo'ldi deganda barcha musulmonlarni shu mezonda teskari o'lchayapti deyishligiga qo'shilmaymiz. Chunki mezon qo'limizda bor ekan, Islom, Qur'on, sunnat va salaf ummatning o'sha sunnatga, oyatga aytgan to'g'ri mafhumiyati bor ekan, biz inshaalloh robbil alamin to'g'ri mezonni bilamiz, u asosda o'lchaymiz. Endi bu jumla o'ziga tegishli. Yana davomida iymon keltirish jinoyat bo'ldi deyapti. Hozir men musulmonman, iymon keltirganman deyish qayerda jinoyat? Ya'ni bizni o'lkalar haqida gapiryapti. To'g'ri, ba'zi o'rinlarda, ba'zi joylarda musulmonligi uchun zulm ko'rayotgan birodarlarimiz bor. Ularga hamdardmiz, ularga qo'limizdan kelgan yordamni berishimiz, eng kamida haqlariga duo qilishimiz kerak. Bu alohida mavzu, buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin O'zbekiston haqida gapiryapti. Iymon keltirish jinoyat bo'ldi deyapti. Tuhmat, bo'xton bu. O'zbekistonda musulmonman deyish jinoyat emas. Jinoyatchi sanalmaydi. Endi mana shu Ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat bor. Xavorijlarning sifatlaridan biri Qur'oni Karimda kofirlar uchun kelgan oyatlarni musulmonlarga tatbiq qiladi ular deganlar. Ibn Umardan sahih rivoyat bu. Bu nimani bildiradi desa, Qur'oni Karimda kofirlarga kelgan oyatlarni mu'minlarga tatbiq qiladi. Ya'ni o'zidan boshqa mu'minlarni kofir deb o'ylaydi bular. Qur'on oyatlari, tafsirlar iymon haqida kelsa, hammasi bizga tegishli deydi bular Abdulloh Zufarlar. Va Qur'oni Karimda kufr, kofirlar haqida kelgan oyatlarni ularga ergashmagan barcha musulmonlarga tatbiq qiladi. Ibn Umar bularning radhiyallohu anhum ajma'in, ya'ni radhiyallohu anhum bu xavorijlarning sifatlarini mana shunday ta'rif qilganlar. O'zini kofir musulmon deydi xolos. Ya'ni boshlanishini aytganmiz, boshida Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni kofir degan shu toifa inil hukmu illa lillahni aqida borasida Alini kofir deyishlikka dalil keltirishgan, Nabi sallallohu alayhi va sallamni adolatsizlikda ayblagan mana shu xavorijlar. Ular adolat da'vosini, Qur'on adolat da'vosini o'rtaga qo'ygan. Adolat da'vosini qilishadi va uni adolatsizlik payg'ambar qilyapti degan xulosaga borishadi. Va mana shu xulosalarini bular nima deydi? Islom dini deb nomlaydi. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ga xavorijlar kirib kelib kufrdan tavba qildi deyishgan. Kufrdan tavba qildi deyishgan. Ya'ni Abu Hanifani kofir deyishgan xavorijlar. Abu Hanifa aytganlarki, kufrdan tavba qildim deganlar. Ketganlaridan keyin xavorijlarning raisini yonida turgan maslahatchisi aytganki, bu ustimizdan kulib ketdi degan. Nimaga desa, bizni amallarimizdan tavba qildim deyapti bu. Qaytib chaqirib kel deganda, keyin chaqirib kelib yana munozara bo'lgan. Ya'ni Abu Hanifani kofir deya olgan bular. Bularning tushunchasi shu: Qur'on oyatlarini, hadis shariflar ma'nolarini o'zlarining shaxsiy manfaatlariga moslab tarjima qilib olishgan, xulosalab olishgan, mana shu xulosalarini din deb olishgan, bularga qo'shilmagan odamlarni dinga qarshi chiqyapti bu, kofir bo'ldi, murtad bo'ldi deb e'lon qilishgan. Qadimdan shu Abdulloh Zufar o'shalarni bugungi kundagi maydonda turgan misoli. Eshitamiz. Agar mu'minlar ularni oldidan o'tib qolsa, bir-birlarini turtib ko'z qisib ularga mazhara qilishadi deydi. Demak, yuqoridagi oyat ustidan kulardi deganda, ular o'zlari qayda bir yig'ilib qolsa, gapirgan gapi shu: birovni gapirib g'ibatini qil, ustidan kulish. Uni xotin bola chaqasi ham qolmaydi, ota-onasi ham qolmaydi, qilayotgan amali ham qolmaydi, ustidan kulish.
Endi agar oldidan o'tib ketib qolsa bormi o'shanaqangi mu'minlar? Idza marru bihim yataghamazun degan bir-birini turtib-turtib ko'z bilan ishora qilib qaragin, qaragin hali o'sha mavzu. Mavzu mana shu bo'ladi. Oldidan chiqib qolsa hali o'sha adashgan vahobiy mana shu bo'ladi ko'rsatib turadi degan. Tafsir de Allah subhanahu wa ta'ala bu Mutaffifin suresi de merhamet kılıyıptı ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. Bu tafsir Al-Kur'an-ı Azim İbn Kesir'in tafsirleri. İbn Kesir tafsirlerini okuştan aldım. Bunu gapini eslab qoling. Aytibdiki, o'sha mu'minlar ana bir kofirlarning oldidan o'tsa, ana bularni mujrimlarning oldidan o'tsa, bir-biriga turtib ko'z qisada, "O falonchi vahobiyda manshi, mana shu vahobiyda" deydi, deyapti. Ya'ni Abdulloh Zufarning salafiy xavorij tushunchada ekanligini hech kim indamasligi kerak bu oyatga ko'ra. Chunki bu oyat faqat Abdulloh Zufarni qo'llab-quvvatlab tushgan. Abdulloh Zufar tafsiri. Abdulloh Zufar o'sha mu'minlar o'rtasida, mu'minlar bir-birlariga maslak o'laroq oyatning tafsirini noto'g'ri talqin qilgan odamlarga "Sen noto'g'ri talqin qilyapsan, bu salafiylarning tushunchasi, bu shi'alarning tushunchasi, bu oyatning ma'nosini sen havorijiy tushuncha bilan gapiryapsan" desa, mana bu oyat ularga qarshi dalil deyapti. Ani vahobiyni qara deyapti, mana bu oyatga ko'ra degan ma'noni tafsir qilyapti. Mufassirlar bu ma'noni kimga ekanligini aytishgan. Ibn Kasir aytadilar: "Yuxbiru ta'ala anil mujrimina annahum kanu fid-dari dunya yadhakuna minal mu'minin ay yastahzi'una bihim wa yahtaqirunahum wa idha marru bil mu'minina yataghamadun alayhim ay muhtaqirina lahum." Alloh subhanahu va taolo bu oyatda marhamat qiladi, xabar beradi. Kimdan? Mujrimlardan. Mujrim aslida kofirlar. Bu oyatdagi mujrim ay kofirlar. Chunki boshqa tafsirlarda ham bu tafsirda ham keladi. Sababi nuzuli ham bor bu oyatni. Mujrimlar dunyoda kanu fid dunya fid dari dunya dunyo hovlisida mu'minlarning ustidan kulishadi. Mujrimlar mu'minlarning ustidan kuladi. Mujrim kalimasi mu'minga zid tarzda zikr qilinayotganligi uchun mujrimdan tushuniladigan ma'no kofirlar. Mu'minlarning ustidan kulishadi. Ay yastahzi'una bihim. Ularni istihzo qilishadi, masxara qilishadi. Istihzo masxara emas o'zi. Istihzo pastga urish, kamsitish. Sen ham odammisan san degan ma'noda gap qilish. Yahtaqiruna bu ham haqir sanash. Haqir sanash. Bir tiyin puli yo'q, iymon keltiribdi degan ma'nodagi gaplar bular. Va idza marru bil mu'minina mu'minlar oldidan o'tsa yataghamaduna alayhim ularga qarab ko'zlarini qisishadi bu palonchilarda bular deb. Mana shu mu'minlar ishtoni yo'q lekin iymon keltirib olgan deb masxara qilishadi. Mana bu tafsirni Abdulloh Zufor ana bu vahobiylarda deb kulishadi deb tafsir qilyapti. Ana bu vahobiylar deb. Agar Abdulloh Zufarning tafsirini qabul qiladigan bo'lsa atrofidagi odamlar kim bo'lishidan qat'i nazar, unda shi'alarni ham to'g'ri deyish kerak bo'lib qoladi. Biz masalan shi'alarga ishora qilamiz. Mana bu shi'ada deymiz. Shi'a bu deymiz. To'g'ri yo'ldagi odamlar emas, adashgan bo'ladi deymiz. Xavorijni ko'rib qolsak, Hazrat Ali'ni kofir deyotgan odamni ko'rib qolsak, Abu Hanifani kofir deyotgan odamni ko'rib qolsak aytamizki bir-birimizga bu palonchi xavorijda deymiz. O'shunaqa desak mana bu oyatda bir-biriga ko'zini qisadigan mu'minlarni ustidan kuladigan kofirlardan bo'lib qolamizmi? Abdulloh Zufarning tafsirida shunaqa bo'lib qolar ekan. Lekin mufassirlarning tafsirlarida unaqa emas. Kashshofni ko'ramiz. Kashshofda Mutaffifin surasi. Beş yüz otuz dokuzuncu bet.
Kashshofda sabablarini ham aytadi, sababini uzunlarini aytadi. Kim haqida tushganligini gapiradi bu kishi. Xo'p, mana. Oyatni aytadilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Innal ladina ajramu. Kim ular? Hum mushriku Makka. Makka mushriklari. Va kimligini ham aytganlar, nomma-nom. Kim ular? Ajramu jinoyatchilar, jurum egalari kimlar? Desa sanayaptilar. Abu Jahl, Valid ibn Mughira, As ibn Vail va ashiyaihim va un tarafkashlari. Kanu yadhakun minal mu'minina. Ha, iymon keltirganlarning ustidan kulishadi. U iymon keltirganlar kim? Oyatdagi kim ular? Desa Ammar ibn Yasir radhiyallohu anhu, Suhayb Rumi radhiyallohu anhu, Khabbab ibn Arat radhiyallohu anhu, Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhum ajma'in va g'ayrihim min fuqara'il mu'minin. Mu'minlarning faqirlarining ustidan kulishadi. Kimlar kuladi? Makkaning zodagon mushriklari, Abu Jahl, Valid ibn Mughira, As ibn Vail va shunga o'xshaganlar. Mufassirlarimiz bu joyda vahobiylik, musulmonlar o'rtasidagi turli fikrlilikdagi raddiyaga aloqasi yo'q ekan oyatni. Agar Abdulloh Zufar tafsir qilganidek falonchi vahobiylar degan odam xuddi mana bu oyatdagi mushriklarga tenglashtirilsa, unda tarix mobaynida qadariylarga, xavorijlarga, shiyalarga yozilgan raddiyalarni hammasi xuddi Makka mushriklarining amaliga o'xshab qoladi. Mana Abdulloh Zufarni tafsir qilyapti, kitob o'qib beryapti deb ko'r-ko'rona ergashib yurgan odamlarga bu ya'ni keskin dalil bu. Qanaqasiga vahobiy degan palonchini vahobiy desa, u Makka mushriklariga tenglashtiriladi. Qanaqasiga? Vahobiylik, salafiylik bor. Bir paytlar o'zlarini Muhammad ibn Abdul Vahobning yo'lida ekanliklarini oshkora aytishgan. Ibn Bas rahimahulloh biz vahobiymiz degan. Bir qancha ulamolar o'sha paytda ha vahobiylik bizni tushunchamiz degan. Bu vahobiylik tushunchasi ahli sunna val jamoaning tushunchasiga ba'zi o'rinlarda muxolif keladi deb ulamolar bir qancha kitoblar yozishgan. Bu kitoblarni hammasi Makka mushriklariga tenglashtirilyapti Abdulloh Zufar tomonidan. Yana qaysi tafsir o'qib beray? Samarqandda in tafsirini ko'ramiz. Xo'p. Mutaffifin surasi 5456-bet. 456-bet. Mana mutaffifin. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Ko'ramiz. Innal ladina ajramu. Innal ladina ajramu. Mana tafsir, Samarqandiy tafsirlari. Innal ladina ajramu ya'ni ashraku. Allohga shirk keltirganlar. Ajramudan murod ya'ni ashroku shirk keltirganlar. Abdulloh Zufar buni falonchi vahobiylar degan odamlarga nisbatan tafsir qilyapti. Qo'shtirno ichida tafsir. Abdulloh Zufarni bu gapi tafsir emas o'zi. Abdulloh Zufar o'zini qornidagi najosatini oltin deyishlik uchun harakat qilyapti. Fikridagi fasodini odamlarga bu eng yaxshi shoyidan to'qilgan atlas demoqchi. Ajromuni jinoyatchilar deb O'zbekistondagi musulmonlarga tafsir qilyapti.
mufassir ulamolarimizdan birortalari buni qo'llab quvvatlamayapti. Ajramu ya'ni ashraku kanu minallazina amanu yadhakun ya'ni min du'afa'il mu'minina yadhakuna va yaskharuna va yastahzi'una bihim. Iymon keltirganlarni ustidan kulishadi degani zaif bo'lgan, puli yo'q, imkoniyati yo'q, Makka-i Mukarramada iymon keltirishga keltirgan shu faqat iymoninigina himoya qila oladi. Na obro'si bor, na puli bor, na mansabi bor, hech narsasi yo'q musulmonlar masxaraga qolishgan. Shu Suhayb iymon keltirgan yo'lga iymon keltiramanmi degan Abu Jahl. Abu Lahab shu Bilol bilan bitta safda namoz o'qiymanmi men deb masxara qilgan. Ammar ibn Yosirni, Os ibn Voyil shu ham odammi degan. Men shular bilan bitta o'tirib ovqatlanishim kerakmi degan. Va bular jannatga kirarkan biz bu dunyoda eng orqadagi odam ekanmiz deb ustidan kulishgan. Mana bu oyatni Abdulloh Zufar shundoq sababi nuzullari yu kim haqida nozil bo'lgan asl ma'no lug'atlarini tashavorib o'zini mavqifini mustahkamlash uchun unga qarshi bo'lishi mumkin bo'lgan odamlarga ishlatyapti. Ibn Umar radhiyallohu anhu Alloh u kishidan rozi bo'lsin bizni ogohlantirib ketganlari naqadar kuchli hujjat. U kishi aytadilarki, xavorijlar kofirlar, mushriklar uchun nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga ishlatadi deganlar. Ochiq oydin buni bizga musulmonlarga ishlatyapti. Endi davomini eshitamiz. Davomida bundan ham katta ishlari bor. Biroz zerikmaslikni taklif qilaman. Endi g'omazu degani ko'zlarini qisib bir-birlarini turtib, mazhara qilib ishora qilishadi. Mana shular bo'ladi. Bu qonunlar demak azaldan kelgan. Chunki ala inna sil'atallohi g'oliya, ala inna sil'atallohi al-janna. Allohning tavali qimmat. U yuqoridagi insoniyat yetib bormagan, yetib borolmaydigan darajadagi zodagonlik hayotining narxini to'lash kerak. Endi bu dalilni mutlaqo mavzuga aloqasi yo'q. Hozir aytayaptiki, demak bu masxara qilish, musulmonlarni ustidan kulish qadimdan kelgan deb mushriklar haqida nozil bo'lgan oyatni bugungi kundagi odamlarga, ya'ni Abdulloh Zufarga va uning avonalariga qarshi fikriy ma'noda bularning qilayotgan ishi xato, ilmiy asosda bularning qilayotgan ishi xato deyishi mumkin bo'lgan odamlarga ishlatyapti. Va aytayaptiki, ha, tarixdan bu bor ekanda deyapti. Tarixdan borligi bor, lekin nimaga musulmonga ishlatyapti? Demak, birodarlar, bu tafsir qilyapti, kitob o'qib beryapti. Men bitta ikkita tafsirni shu oyatini ko'rib qoldim hozir. Biz eshitmaganmiz ko'p narsasini. Bizga tashassi eshitib ko'ryapmiz. Va javobini aytish kerak bo'lgan o'rin bo'lgani uchun aytayapman. Bu tamomila aldayapti atrofidagi odamlarni. U atrofidagi yosh bolalarga qalbiga nafrat urug'larini ekyapti. O'zining xalqi, millati, musulmonlarga nisbatan nafratli bo'lib tarbiyalanishligini xohlayapti. Va ularga nafratli bo'lsa, bular Abdulloh Zufarga muhabbatli bo'ladi. Va Abdulloh Zufar keyinchalik boshqa atrofidagi bolalarga nimani aytsa, ular xob bola deb eshitib ketaveradi. Avval aytganimizdek, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sehrgar sehrlab qo'yadi gaplari desa ham ishonib ketaveradi. Chunki tahlil qilish, eshitayotgan narsasini ilmiy asosga solishtirish qobiliyati yo'q atrofidagi odamlarni. Tarix mobaynida shunday keladi deb davomida ala inna sil'atallohi g'oliya, ala inna sil'atallohi al-janna hadisini keltiryapti. Ogoh bo'ling, Allohning matosi qimmatdir, ogoh bo'ling, Allohning matosi jannatdir degan hadis. Bu hadisni bu yerdagi mavzuga nima aloqasi bor? Mutlaqo mavzuga aloqasiz bo'lgan dalil. Lekin bu aloqador qilmoqchi. Nimaga aloqador qilmoqchi? O'zini ulamolar tomonidan uchragan tanqidini oqlash uchun oliy matoga men erishganman demoqchi. Ya'ni o'zini qo'llab-quvvatlash uchun dalil keltiryapti. Keltirgan dalillarining hammasiga e'tibor bersangiz, faqat o'z manhaji maslagini qo'llab-quvvatlash uchun xolos, din emas. Bu o'zidan bir tushuncha yasab olib, din yasab olgan,
qo'shtirnoq ichida o'zining havoyi nafsini iloh qilib olgan, bu o'zining qo'shtirnoq ichidagi ilohini qo'llab-quvvatlash uchun oyatlar ham tafsirlar ham bo'ysundiriladi. Abdulloh Zufarning uslubi. Ya Rabb al-'ibadi wa antashat ruhi